Assalomu alaykum, hurmatli Akfa Vodius kanali obunachilari. Bugungi bo'lgan sinf ishlarimiz Yozyovon tumani Qoratepa mafiyada bo'lib o'tdi. Ikkita eshik olib kelib o'rnatib berganmiz. Eshiklarimiz bittasi bir qanotli, bittasi ikki qanotli. Ikki qanotlisi eni 110, bunisi 90 cm bo'lib, bo'ylari 3 metr. Zalatoy dub, lega, yo'duv aynalar bilan bo'lgan. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli holatda. Taylarni arkaxon qilib to'sib berganmiz. Samoylari eng yaxshi samoylardan. Xohlasa foydalanishga tayyor holatda. Aylantirib penalarni sepib berganmiz. Eshiklar ikki qanotli eshigi. Kaltlarimiz 5 tadan. Yopilishlari. Xohlasa juda ham chiroyli holatda bo'ldi. Pastlari klientimiz o'zi aytdi, pastini shu holatda qilib berasizlar dedi. Sababi asfalt bo'lar ekan, steyashka bo'lar ekan, o'shani hisobini olingan holatda. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda telefon raqamlarini qoldirib o'tamiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Xizmatimiz butun vodiy bo'ylab. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.